4 milyon 800 ming so'm, oylik to'lovga 530 mingdan to'g'ri keladi 12 oyga. Ya'ni 10 yil motor qismiga kafolat muddati, 3 yil korpus qismiga kafolat muddatlarimiz bor. Assalomu alaykum aziz do'stlar. Sizlar bilan Ibrohimjon Ismoilov. Bugungi mavzuimiz televizorlar haqida bo'ladi. Ma'lumot o'rnida biz Baliqchi markazi Davr kredit savdo maishiy jihozlar do'konidamiz. Bu yerda har xil turdagi maishiy texnikalarni arzon narxlarda bemalol xarid qilishingiz mumkin. Demak do'stlar, tayyor bo'lsanglar, biz videoyimizni boshladik. Azizlar, akamiz bizga yaqinda yordam beradi. Misol uchun, birinchidagi televizorimiz Shivati 43 Android Smart televizorimiz. Naqd pul hisobida tushadi 3 million 600 ming so'mga, oylik to'lovga 376 mingdan 12 oyga bo'lib berishga kredit to'lovlari bor. Juda yaxshi. Demak, bular internetga kiradi. Internet Smart Android televizorimiz. Yaxshi, navbatdagisi. Ikkinchi televizorimiz Artel 43 Smartsiz, smart mavjud emas. Bularimiz 2 million 650 ming so'm, oylik to'lovga 301 mingdan 12 oyga bo'lib berishga kredit qilib beryapmiz ularga. Yaxshi. Ana endi navbatdagi televizorimiz bor ekan. Televizorimiz 3-chi qatordagi televizorimiz. Bular Shivaki smartsiz oddiy 43 televizorimiz 90G. Bular 2 800 ming so'm narx pulga 318 mingdan oylik to'lov 12 oyga. Yaxshi. Chekkadagilarchi? Chekkadagi televizorimiz Shivaki 32-lik televizorimiz ramkasiz, bez ramka deyiladi. Yangi chiqayotgan stil televizorlardan. Bularimiz 2 million 150 ming so'm, oylikka 223 mingdan 12 oyga bo'lib beryapmiz ularga. Yaxshi, azizlar, mana yuqorida ham televizorlarimiz bor. Aka, bular haqida ham ma'lumot berasiz. Bularimiz 32 Samsung televizorimiz, Samsung original televizorimiz, smart funksiyasi mavjud bularda. 2 million 850 ming so'm narx puliga 310 mingdan 12 oyga to'g'ri keladi. Navbatdagisi Samsung smartsiz oddiy 32 televizorimiz 2 million 400 ming so'm narx puliga 275 mingdan 12 oyga kredit to'lovi to'g'ri keladi ularga. Yaxshi. Va navbatdagisi Premier smart Android televizorimiz 32lik hajmdagi 2 million 150 ming so'm 244 mingdan oylik to'lovga to'g'ri keladi. Ular ham 12 oyga. Yaxshi. Navbatdagisi televizorimiz yangi chiqayotgan televizorlardan ramkasiz, bez ramka Samsung. Ularga 6 oy garantiyasi bilan kafolati bilan 1 million 750 ming so'm oylik to'lovga 199 mingdan to'g'ri keladi. Yaxshi. Bundan tashqari nariyoqda ham televizorlar ko'paygani? Bundan tashqari ham bu betga vitrinalarga sig'magan televizorlarimiz ham mavjud. Artel 32 televizorimiz bor 1 million 800 ming so'm. Oylik to'lovga 201 mingdan to'g'ri keladi 12 oyga. Yaxshi. Azizlar, bu do'kondan qanday xarid qilish to'g'risida savollar bo'lsa, akamizdan biroz so'rab qo'yamiz. Aka, misol uchun shu televizorga xaridor chiqadigan bo'lsa, bulardan qanaqa dokumentlar talab qilinadi? Ularga biz hech qanday hujjat talab qilmaymiz. Faqatgina bizga kredit asosida murojaat qilayotganlar faqatgina ishlovchi, byudjet tashkilotida ishlovchi i pensioner nafaqadagi shaxslar, fuqarolar bo'lsa, shular orqali shularga kredit 12 oyga kredit ajratamiz boshlanish to'lovsiz. Bulardan biz talab qiladigan narsamiz faqatgina Agrobank plastik kartasi orqali bizga murojaat qilsa, onlayn haqiqatda hujjatsiz bir 5 daqiqani ichida kredit rasmiylashtiramiz. Juda yaxshi, mana aziz do'stlar, Agrobank plastik kartalar bo'lsa, bemalol tashrif buyurishingiz mumkin, albatta davlat byudjetida ishlovchi xodimlar. Aka, bu yerda konditsionerlarni ham ko'rdim. Keling, shular haqida ham qisqacha ma'lumot bersak, bu albatta ko'pchilikka qiziq bo'ladi. Mana nariyoqda konditsionerlarimiz bor. Mana har xil firmalarniki. Artel, Shivaki, Aukus firmalari. Aukus firmalariniki. Bular endi qanday bo'lyapti, aka? Bularimiz Aukus firmalari tomonidan ishlab chiqarilayotgan inventor
konditsionerimiz 9lik deyiladi. Ular 30-35 metr kvadratcha hajmdagi uy-joylar, ofislarda uchun isitish yo sovutish uchun mo'ljallangan bular. Bularimiz naqul narxida 4 800 000 so'm, oylik to'lovga 531 mingdan to'g'ri keladi 12 oyga. Keyingi turgan konditsionerimiz, ular Shivaki firmasi tomonidan ishlab chiqarilgan Inventor Shivaki Emura 12lik bularimiz 35-40 metr kvadratcha isitish sovutish funksiyasiga ega. Naqd pulda bularimiz 5 million so'm naqd pul hisobiga 554 mingdan 12 oyga bo'lib to'lashga kredit hisobida xarid qilsa bo'ladi. Navbatdagisi. Bunimiz AUX firmasi tomonidan ishlab chiqarilgan 18lik konditsionerimiz Inventor motor. Naqd pulga 6 million 300 ming so'm, oylik to'lovga 692 mingdan to'g'ri keladi 12 oyga. Yaxshi. Mana aziz do'stlar, o'zingizlarga kerakli ma'lumotlarga ega bo'lyapsizlar degan umiddamiz. Bu do'konda aytib o'tganimizdek, barcha turdagi maishiy jihozlarni har xil brend ostidagi firmaning tovarlarini bemalol xarid qilishingiz mumkin. Endi aka bu yerda mana televizorlarni ham aytib o'tdik. Mana aziz do'stlar, vitrinaga sig'magan televizorlarimiz bir talaygina. Bu yerda Kronsteinlar ham bor ekan, shular haqida ham ma'lumot bersak, bular necha puldan tushadi ekan endi? Bular 50 ming so'mdan to'g'ri keladi. Stoykasi bilan birga 500 ming so'mdan naqd pulga to'g'ri keladi. Oylik to'lovga 46 ming so'mdan 12 oyga. Stoykasi bilan deganda endi Primon ham bor-da. Pastavka, mas turish kompleyi, mana narxini eshityapsizlar. Juda ham ajoyib holatda uylariga olib borib bemalol foydalansanglar bo'ladi. Duvorga o'rnatish shart emas bu turishda? Albatta. Uni uyda xohlagan joyiga, xohlagan tomoniga o'rnatib ko'rish mumkin. Yaxshi. Xo'p, endi bu yerda aytamiz desek, ma'lumotlarimiz juda ham ko'p. Keling endi shu mashinalar haqida ham aytib qo'yaylik. Bu mashinani ham so'ragan do'stlarimiz bor edi, ya'ni avtomat kirivuvchi mashinalarimiz to'g'risida. Bular qanday bo'lyapti aka? Bu avtomat kirivuvchi mashinalarimiz Samsung firmasi tomonidan ishlab chiqarilgan Inventor motor. Kafolat muddatlari motor qismiga 10 yil, korpus qismiga 3 yil kafolat muddatlari bor bularda. Endi bular to'kdi, haqiqatdan elektrda kam xarjda ishlash xususiyatiga ega. Shu tomondan bular yaxshi xarid qilinyapti mijozlar tomonidan. Endi bular naqd pulga 4 million 600 ming so'mga to'g'ri kelsa, kreditimizga oylikka 519 mingdan 12 oyga to'g'ri keladi. 8 kiloli hajmli Samsung kirivuvchi mashinasi. Mana 8 kiloli avtomat holatda kirivuvchi mashinamiz ko'rinishi albatta chiroyli dizaynga ega va navbatdagisini ham so'rab ko'ramiz. Bularimizning imkoniyati qanday ekan? Bu ham mana o'zgacha ko'rinishga ega. Bular ham Samsung Inventor kirivuvchi avtomat mashinamiz 7 kilo hajmga ega. Bularda ham 10 yil motor qismiga kafolat muddati, 3 yil korpus qismiga kafolat muddatlarimiz bor. Bular endi 3 million 900 ming so'm naqd pulga to'g'ri kelsa, 447 mingdan oylik to'lovga 12 oyga to'g'ri keladi bular. Yaxshi. Bu necha kilo hajmda oladi? Bu 7 kilo oladi. Bu ham 7 kilo. Samsung Inventor kirivuvchi avtomat mashinasi. Yaxshi. Bularimiz navbatdagisi. Kirivuvchi mashinamiz. Bular haqiqatda motori oddiy motor, 3 yil kafolatga ega. Motoriga ham, korpusiga ham zolot rangdagi RTL avtomat kirivuvchi mashinasi 6 kg'li. Bularimiz tushadi 3 million 200 ming so'mga naqd pulga. Oylik to'lovga 365 mingdan 12 oyga to'g'ri keladi. Juda ham yaxshi. Aka, endi buni ichini ko'rsak bo'ladimi hozir mana shu turishida? Albatta. Mana sizlar ochilish qismlari, ichlari metallitski ekan. Sizlarga spichkani yoqib bir ko'rsatamiz. Avtomat suvni o'zi isitish xususiyatiga ega bular. Yaxshi. Hammasi shunaqa? Hammasi shunday. Avval suvni eslatib qo'yamiz, bular haqiqatdan o'zi suv isitib, yuvib, quritish xususiyatiga ega. O'zini daqiqasi avtomat rejimga qo'yilsa, bas hammasini o'zi avtomat tarzda bajaradi. Juda yaxshi. Demak, bu ayollarimizga uy bekalarini ishlarini anchagina yengillatishda yordam beradi. Albatta, yaxshi.
Mana aziz kuzatuvchilar, bugungi qisqa va qiziq ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. Agarda sizlarda bu maishiy texnikalar to'g'risida qanaqadir savollar bo'lsa, bemalol kommentariyda yozib qoldiring yoki akamizning telefon raqami videoni sarloh ostida bo'ladi. Hech ikkilanmay qo'ng'iroq qilib, to'liq ma'lumotga ega bo'lishingiz mumkin. Demak do'stlar, e'tiborlar uchun kattakon rahmat. Sizlar bilan Ibrohimjon Ismoilov bo'ldi. Joningizlar sog' bo'lsin. Keyingi lavhalarda ko'rishguncha omon bo'ling.